Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Qurilish kanalini kuzatib boruvchi aziz do'stlar. Sizlar bilan bugun Yakkasaroy tumani Salamatinada bitta chiroyli uyimizni video obzorini qilib ko'rib chiqamiz. Uyimiz juda ham chiroyli qilib qurilgan. Hozir mana tashqari tomondan fasadni ko'rsatib beramiz. Bu yo tarafda bitta katta darvozamiz, mashina qo'yish, olib kirish uchun va bu yoqda mana men hozir ko'rib chiqdim uylarni ichini. Hamma dizaynlarni mana bu yoqdan asosiy kirib yurish eshigimizni va shu o'rinda mana bu yoqda avtomobil turibdi. Tashqari tomoniga ham bemalol 2-3 ta mashina qo'yib qo'ysa ham bo'ladi. Sharoitlari juda ham chiroyli. Hozir o'zingizlar uy ichiga kirganda bunga guvohi bo'lasizlar. Ana unda uy ichini ko'rsatamiz qani. Marhamat. Mana bu o'rtoqlar hovlimizni ko'rinishi juda chiroyli proyekt. Shaxsan o'zimga ham yoqdi bu uyimizni. Kelinglar ana endi bir chekkadan hozir sizlarni tanishtirib chiqaman uy bilan. Kiraverish, bu yoqda darvozxona, navesni ko'rasizlar, 2 ta mashina qo'ysa bo'ladi, 3-uncisini ham qo'ysa bo'ladi, faqat navesdan sal narroqqa chiqib turadi. Bu yoqda kirganimizda chiroyli zelenli zona qilingan, mana shunaqa ko'rinishda. Men bu yoqda mana asosiy eshikdan kirib keldim va kirganda o'ng tarafda umumiy hojatxona, shuni yonginasida yozgi oshxona va mana bu yoqda naves qilingan ko'rasizlar. Oshxona mashti tugagan bo'lsa, bu yoqda kravat qo'yib qo'yish uchun tapchangi mo'ljallangan joy juda chiroyli o'ylangan ekan. Va mana endi hovlidan binoni bitta videoni ko'rib o'zingizlar baho berasizlar. Yangi qurib bitkazilgan uyimiz 4-7, ya'ni 5 sotuvga yaqin, 4-70. Umumiy hisobda 6 ta xonadan iborat, plus yana podvallari ham bor, podvalda ham xonalar bor. Hozir uyimizni ichiga kirib, sizlar bilan birgalikda sharoitlarini ko'rib chiqamiz. Video sal cho'zilishi mumkin, chunki uyimiz kattagina, xonalar ko'p. Shuning uchun o'tkazmasdan ko'rasizlar, inshaalloh sizlarga ham manfaatli bo'ladi. Mana bu uyga kirib yurishimiz juda chiroyli lyustralar qilib qo'yilgan. Chap tarafda 2 ta xona, birinchisi o'tiradigan, ikkinchisi oshxona va to'g'rida orqa hovliga chiqiladi. Bu yoqdan podvalga, 2-chi qavatga chiqiladi. O'ng tarafda bo'lsa bitta mehmonxonamiz. Kelinglar, mana shu o'ng tarafdagi mehmonxonadan boshlaymiz. Kattagina mehmonxonamiz. Uyimizning isitish tizimlarida tepli pol va radiatorlardan foydalanilgan. Mana shunaqa ko'rinishda bu birinchi mehmonxonamiz bo'ldi. Ana endi kirganimizda chap tarafdagi mana bu xonaga kiramiz. Buni mini zal desak ham bo'ladi, oilaviy o'tiradigan joy qilib qo'ysa ham bo'ladi yoki mehmonlar kelganda ham bu yerda joy qilib berishimiz mumkin. Mana shunaqa ko'rinishda darvozaxonaga qaragan mana to'g'rida romlari bor. Ana endi mana bu yoq xonadan chiqamiz. Bu yoq tarafdan chiqqanda chap tarafda boya aytib o'tganimdek oshxona. Oshxonani ko'rsatamiz. Mana shunaqa ko'rinishda chiroyli, mana kafilligi mos ravishda lyustra tanlashibdi. Orqa hovlisi ham bor. Mana bu yoqdan orqa hovliga qaragan romlar. Orqa hovliga alohida to'xtalamiz. Hozir birinchi bo'lib mana shu 1-qavatdagi xonalarni ko'rib chiqamiz. Bu yoqdan yurib kirganimizda 1-qavatimiz uchun umumiy sanuzil. Mana bu yerda oynasi zakaz berilgan, qo'y beriladi bu narsa. Va bu yoqda bitta yotoqxona. Mana shunaqa ko'rinishda bitta yotoqxonamiz bo'ldi. Bu yotoqxonadan ham orqa hovliga qaragan mana romimiz bor. Mana bu orqa hovlimizning ko'rinishi. Boya ko'rsatgan eshigim mana mana shundan kirib kelinadi. Ana endi hozir podvalga tushamiz. Podvaldagi sharoitlarni sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqib, keyin 2-qavatga chiqamiz. Podvalimizda ham 2 ta xona bor. Mana bu tushirish zinalarimiz ham juda chiroyli. Oppo yog'ochlardan qilingan ekan. Pastga tushganimizda katta bitta zona. Xohlasanglar buni trenajyorni qilib qo'ysanglar bo'ladi, xohlasanglar bolalar uchun o'ynash uchun maydoncha qilib bersa ham bo'ladi, game zona qilib qo'ysa ham bo'ladi. Mana bu tushib kelish. Bu yoqda 2 ta xonamiz bor. Bittasi xolodniy, bittasi dopolnitelniy, ya'ni xona. Mana bundan ham bemalol foydalansa bo'ladi, qanaqadir kabinet qilib qo'ysa ham bo'ladi. Mana shunaqa ko'rinishda. Va podvalimizdagi 2-xonamiz bu xolodniy xona.
Bunda isitish sistemalari qilinmagan, sababi bu yerda o'sha qishga yopiladigan bankalar qo'yib qo'yish uchun muzdekkina turadi. Podval menimcha sizlarga tushunarli bo'ldi. Ana endi bitta hozir tushuncha beraman. Birinchi qavatga qaytib, mana bu yerdan orqa hovliga chiqiladi. Ve uyumuzdan eng asosiy kotelning sistemalari mana mana shu yerdan yurib kirganda bitta xona bor, mana shu xonada joylashtirilgan. Bu orqa hovli kichkinagina. Bitta tushuncha beraman, qaranglar. Mana men kirib kelgan joy glavniy eshigimiz va o'ng tarafda bitta mehmonxona. Bu yerda umumiy sanuzil birinchi qavat uchun va bu yerda bitta yotoqxona va bu yerda oshxona. Ve bu yerda yana bitta mini zal bo'ldi. Umumiy hisobda 3ta xona bo'ldi ve oshxona. Podval birinchi qavat tushunarli bo'ldi. Ana endi ikkinchi qavatga chiqamiz. Ikkinchi qavatda ham ajoyib xonalarimiz bor ve tepadan balkondan ham hozir hovlimizni bitta vidini ko'rsatib beraman. İkinci qavatga chiqavurish mana shunaqa ko'rinishda. İkinci qavatimizda ham 3ta xona var ve ikinci qavat uchun alohida sanuzillar. Mana shu birinchisidan boshlaymiz. Bu bolalarimiz uchun mo'ljallangan yotoqxona. Mana mana shu xonadan balkonga chiqsa bo'ladi. Mana bu mahallamizning ko'rinishi. Yana bir bor eslatib o'taman, bu uyimiz Yakkasaroy tumanida, Salamatinada joylashgan. Tepadan hovlimizning vidini ko'rishingiz mumkin. İnşallah hammamizga nasib qilsa mana shunaqa chiroyli uylar. Navbatdagi xonalarga kiramiz. Bu yerdan yurib kelganimizda o'ng tarafdagi bu kattalarimiz uchun spalni. Buni o'zini ichida alohida mana yuvinish xonalari bor. Boya aytib o'tganimdek, bunda ham bitta mana shu oynaga zakaz berib qo'yilgan, bu qo'yib beriladi. Mana shu yerda oyna bo'ladi dush oldida. Mana shunaqa ko'rinishda bu yotoqxonamiz bo'ldi. Ikkinchi qavatdagi ikkinchi yotoqxona. Ana endi uchinchisi. Mana bu uchinchi yotoqxonamiz pastdagi birinchi qavatdagi bilan deyarli bir xil ko'rinishda. Bunda ham xuddi shunaqa orqa hovliga qaragan romlarimiz bor. O'rtoqlar, uyimizning narxi 400 ming dollar. Albatta bu startviy narxi, oladiganlar bo'lsa, yana o'tib beriladigan, kelishtiriladigan joyi bor. Bu ikkinchi qavatimiz uchun umumiy yuvinish xonasi, vanna xonalar. Mana shunaqa ko'rinishda bo'ldi. Ana endi bitta tushuncha beraman. Bu yerda mana ikkinchi qavatga chiqib kelish chiroyli gustrolda qo'yilgan. Ve mana bu yerda bitta xona, bu yerda ikkita xona mana to'g'ridagi yuvinish xonasi bo'ldi. Yana bir bor qaytarib o'taman, Yakkasaroy tumani Salamatinada 4-7 sotixli maydonga qurib bitkazilgan yangi uchastkamiz sotuvda startviy narxi 400 ming dollar, umumiy hisobda xonalar soni 6ta plus podvali orqa hovlilari bor. Mana endi hozir sizlarga bitta oxirgi finalni vidni ko'rsataman, hovlimizni ko'rinishi. Mana shunaqa ko'rinishda. Hammaga rahmat, xayr, salomat bo'linglar.